Assalamu alaikum aziz bolajonlarim. Eson omon yuribsizlarmi? Sog'liklaringiz yaxshimi? Mana yoz faslida ko'p gullar ochilib yotadi, to'g'rimi? Hammani uyida gul bor. Atirgul, sariq, oq, qizil atirgullar bor. Sizning ham uyingizda bormi? Ha, barakalla. Hammaning uyida bor. Men bugun sizlar bilan gullarni applikatsiya qilib yasaymiz. Siz diqqat bilan kuzatib o'tirasizlar. Mana qo'limda oq qog'oz. Oq qog'ozga mana bu guldan gulni qirqib tayyor qilib qo'yibman. Shuni yelim bilan yopishtirib yasaymiz. Mana bizga qaychi kerak bo'ladi. Siz lekin uyda o'zingiz qaychidan foydalanmang. Yoningizda kattalar bo'lsin. Mana hozir men oq qog'ozni olaman va oq qog'ozga kilay bilan uning poyasini yopishtiramiz. Siz diqqat bilan kuzating bolajonlar. Qo'l mehnati o'zingiz o'rgansangiz o'zingizga yaxshi. Mana birinchi poyamizni yopishtirib oldik. Endi ikkinchi poyamizni yopishtiramiz. Qaranglar, diqqat bilan kuzatinglar. Mana ikkinchi poyamizni ham yopishtirib oldik. Endi uchinchi poyamizni. O'chir,